Gapir, posho, gapir. Bir dona davlat sirini aytsang tirik qolasan. Gapir, posho, gapir. Jonimni bersam ham davlatning sirini sizlarga aytmayman, la'natlar. U holda o'lasan. Ana endi o'lib ketasan. O'l! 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 Hukmdorim, sizni qidirayotgandim. Meni nima uchun qidirayotgan edingiz, posho? Qachon meni yo'qotgandingiz? Borayotgan yo'lingizdan nega qaytdingiz? Bizning yo'limiz aniq emasmidi? Yo'limni tark etmadim, hukmdorim. Vallohi qaytmadim, billahi qaytmadim. Sizga ergashayotgandim. Ko'zimni sizdan uzmayotgandim. To'satdan bir qorong'ulik cho'kdi. Qorong'ulik ko'tarilganda siz yo'q edingiz, hukmdorim. Siz qorong'ulikda do'stini yo'qotadiganlardanmisiz? Modomiki qorong'ulik ko'zlaringizdagi nurni yo'qotibdi, nega qalbingiz bilan bizga ergashmadingiz? Bu yerga qalbim bilan keldim, hukmdorim. Ko'zim ko'rmay qoldi, biroq qalbimning nuri sizni topdi. Mana tiptirik qarshimdasiz. Menga eshiklarni yoptirmang, hukmdorim. Eshikdagilarga mening hukmim o'tmaydi, posho. Eshikning qulfi sizsiz. Kaliti o'zingizda, taqsim posho. Hukmdorim. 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 Taqsim. Do'stim. Hukmdorim. Nima bo'ldi? Nega bu yerdaman? Ishlayotib hushdan ketdingiz, hukmdorim. Hukmdorim, burningiz qonabdi, juda xavotirlandik. Yana biroz damingizni